Assalomu alaykum, hurmatli YouTube obunachilari. Sizlar bilan har doimgidek Jamshid Chimgan. Kim ham bo'lardi boshqa? Har doimgidek. Bugungi обзор imizda Chimgan 30, 40, 50, 60 traktorlarimizni maxsus narxlarda. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, narxlarni ham bilib olasizlar. Обзор imizni 36 kuchli traktorimizdan boshlaymiz. Bu traktorimizni Chimgan GD 304 modelini tashqi бортовой varianti hisoblanadi. Traktorimizni ikkita поршень, tashqi бортовой, oldi orqa tortadi, ведущий hisoblanadi. Ko'rishinglar mumkin. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, traktorimizni maxsus narxini ham aytib ketaman. Keyingi обзор imiz Chimgan 404 GD modeli, ya'ni 46 kuchli traktorimiz. Bu traktorimizni 46 kuchi, to'rtta поршень, коловоз varianti, oldi orqa tortadi. Videoni oxirigacha ko'ring, hammasini maxsus narxini oxirida bilib olasiz. Обзор imizni qisqa va lo'nda davom ettiramiz. Keyingi обзор imiz Chimgan GD 504 modeli. Ko'pchilik mijozlarimiz bu traktorlarga xarakteristikasi, boshqasini hammasini yaxshi bilishadi. Bu yoqda eng qizig'i shu chegirmaga maxsus narxi bilish. O'shaning uchun sizlarni ko'p kuttirmaymiz. Bu traktorimizni Chimgan GD 504 modeli, ya'ni 56 kuchli traktor, to'rtta поршень, oldi orqa tortadi, tashqi бортовой traktor hisoblanadi. Mana, hurmatli obunachilar, traktorimizni ham обзор larini ko'rdinglar. Обзор imizni eng shirin joyiga keldik. Har doimgidek narxiga. Narxini bittama-bitta aytib ketaman. Eski narxi va yangi narxi. Bu narx, yangi narxi iyunni oxirigacha faqat davom etadi. O'shaning uchun hammanglar ulgurib qolishinglarni so'rab qolamiz. Chimgan GD 304 tashqi бортовой traktorimizni o'zini narxi 8,5 ming dollar, maxsus narxi 8 ming dollar. Ya'ni iyul oyini oxirigacha siz 500 dollar chegirmada bemalol xarid qilishingiz mumkin. Chimgan GD 504 modeli, bu traktorimiz ham tashqi бортовой traktor hisoblanadi. Bu narxi 10 700 o'zi. 10 700 sotayotgandik. Hozir iyul oyini oxirigacha shu maxsus narx qilib qo'ydik. Ulgurganligi bunga ham 500 dollar скидка si bor, ya'ni 10 200 dollar qilib beramiz. Chimgan GD 404 modelimiz, bu traktorimizni половоз varianti hisoblanadi. Buni бортовой varianti ham bor. Xudo xohlasa, bir hafta 10 kunlarda kelib qoladi. Hozircha bu половоз varianti. Bu variantimiz o'zi narxi 8800 dollar. Iyul oyini oxirigacha 8600 dollarga xarid qilishingiz mumkin. Mana, hurmatli obunachilar, traktorlarimizni maxsus narxini ham bilib oldinglar. Lekin bu narx iyul oyi oxirigacha amal qiladi. Avgust oyidan yana o'zini narxiga qaytadi. O'shaning uchun shoshilib qolishinglarni maslahat bergan bo'lardim. Kimga qiziq bo'lsa, 30, 40, 50, 60 kuchli traktorlar bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqishinglar mumkin. Sizlar bilan har doimgidek Jamshid Chimgan, Chimgan O'zbekiston, hosilingiz kafolat.